Assalomu alaykum, biz kuzatuvchilar. Jizzaxdan mana Samariddin akamiz bilan Mansur akamiz, Yunus akamiz shishalar tayyor. Dastavka qilib chiqara olamiz. Qo'lga ehtiyot aka. Yaxshi. Nima ekan bu? Yunus ekanmi? Yunus bo'lishi kerak. Yunuschi. Mansur. Mansurmisan? O. Gap yo'q. Gap yo'q, shagird bolalar. Bular mening shagirdlarim-da. Men demoqchiman. Hozir qo'yib. Meni bular shagirdlarim. Shagird ustozdan o'tar deb shunday aytadi. Gap yo'q. Omadlaringni bersin, shagird bola. Kesdimi bari? Gap yo'q, zo'r. Shagird ustozdan o'tar deb shunday aytadi. Yasha. Bosinglar.